بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سؤال: مسلمان جا قشان سلام جا عليك علم ميدا يوكي قشان سلام بير الميدا دلار. Birincisi salam verilmesi halatını gapirsek, hojatxonda oturgan odamga salam verilmeydi. Çünkü bu birinciden o adamını salam berdirib hozir günahkor qilishingizga to'g'ri keladi. Yoki salam bermading deb keyin uni ma'lumot qilishga yoki aliga olmading deb ma'lumot qilishga to'g'ri keladi. Aslida aliga olishi mumkin emas hojatxonda oturgan holatida. Shuning uchun bu hojatda oturgan odamga salam verilmeydi. İkincisi namoz o'qiyotgan odamga ham salom berilmaydi o'ziga xoslab. Lekin masjidga kirganda salom berib kiriladi umumiy bu. Lekin bitta odam o'ziga namoz o'qiyotgan odam oldiga borib, assalomu alaykum deb unga salom berilmaydi. Chunki bu ham uni hozir aliga oldirishga majbur qiladi. Bu esa uni namozini buzadi. Yoki aliga olmadi deb keyin inson o'zini xunob bo'lishga olib keladi. Shuning uchun ham salom berilmaydi. Xo'p, uchinchidan hajr qilingan odamga ham salom berilmaydi. Hajr qilingan odam degani, masalan, bir musulmon odam bir gunoh qildi. Bir posxlik qildimi, nimadir qildi. Shu odam endi tarbiyalansin deb musulmonlar undan arazlab yuradi. Ana uni hajr deyiladi. Shu hajr qilingan odamga gaplashmay yurishlik hukmi qo'yilsa, masalan, ulamolar tomonidan yoki insonlar musulmonlar o'zlari kelishib bir insonni shunaqa qilib tarbiyalansin deb arazlab undan gaplashmasa unga salom berilmaydi. Salom bersa aliga olinmaydi. To o'sha hajr muddati tugaguncha. Hop. Endi men hozir xotiramga borini aytayapman. Hop, bilgan o'rinlarim shu. Ya'ni salom berish ham aliga olish ham mumkin emas shunaqa holatlarda. Hojatxonada, namozda yoki shu hajr qilingan insonlarga, ya'ni. Vallohu a'lam.